Assalomu alaykum, efirda Nodir arxitektor. Qisqa muddatda yutishi mumkin, uzoq muddatda yutishi mumkin. Yer tanlashda, xarid qilishda. Mana masalan, bitta hudud bo'ladigan bo'lsa, bu hududda hali atrofdagi binolar qurilmagan, bo'm-bo'sh yer. Mana masjidda bitta o'rtaroqda arzonroqga bitta bino qurish uchun yer sotilyapti. Siz uni arzonligini ko'rdingizda, hali atrofini o'rganmadingiz, atrofida nima binolar quriladi, uni o'rganib chiqmadingizda, mana shu yerni sotib oldingiz shu arzon narxga. Keyin vaqt o'tishi bilan uni arzonga qurdingiz, masalan, uchastka qurdingiz. Keyin atrofidagi qurgan insonlar ko'tarishni boshlab, baland binolar. Keyin siz o'zingiz o'rtada qop-qorong'i bo'lib qoldi. Shuning uchun analiz qilish qisqa muddatda yetgandan ko'ra uzoq muddatni ko'zlab yutish maqsadga muvofiq bo'ladi, shuning uchun tahlil qilish kerak har bitta jarayonni oldindan.